İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus. Aytilmay izhor, aldadim akkor. Takror va takror, sarson namus. Qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, namussizlarga, yolg'on namus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan. Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Bezovta qilmadimmi? Anvar aka uylari shu uymidi? Ha, shu. Tinchlikmi? Anvar aka bilan bir uchrashib, gaplashayotgan gaplarimiz bor edi. Nima masala bo'yicha? Shu, shaxsiy masala. Men ularning ayollari bo'laman. Bemalol menga aytishingiz mumkin. O'zlari uydamidilar? Ha, uydalar. Sog'liqlari yaxshimi? Sog'liqlari ham yaxshi. Endi nega sizga aytishim kerak? O'zlar bilan gaplashsam bo'lmaydimi? Yoki Anvar akam ishlarini siz hal qilasizmi? Moy bo'lmasam, sal sekurroq o'ke. Bunchalik betga chopar bo'lmay. Uzr. Hurmatsizlikka yo'ymay. Men shunchaki hayron bo'lib so'radim. Mayli, kira qoling. Rahmat. Dadasi? Keling. Sizni so'rab kepti. Keling, o'tiring. Assalomu alaykum. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Va alaykum assalom. Keling, o'g'lim. O'tirsam maylimi? Bemalol xijolat bo'lmay o'tiravering. Ha, uzr. Sizni sal tanimayroq turibman. Murod. Nima? Ha. Ismim Murod. Ha. Yaxshi. Xo'sh. Nima xizmat, o'g'lim? Men gapirsangiz chi tortinmasdan. Yo, tortinayotganim yo'q. Men shunchaki farzingizni bajarishingiz uchun keldim. Qanaqa farz ekan? Otalik farz. Uzr, tushunmadim. Juda yaxshi tushundingiz. Qiziq. Meni darrov taniysiz deb o'ylagandim. Farhod aka, nima gap? Hech gap yo'q. O'zingizda nima gap? Akangiz nima deyapti? Go'zal jahl qilib chiqib ketdi. Ha, Alisher akaning xotinimi? Bopladim, xavotir olmang. U bizga qaytib ishga kelmaydi. Nimaga kelmaydi? Aytmoqchimanki, nima qildingiz? Seni ishga olmaymiz dedim. Nimaga? Nimaga bo'lardi? Bizga uni keragi yo'q, u ayolni. O'z eridan zo'rg'a qutilgan bo'lsak, uni nima biz pishirib yeymizmi? U yomon ayol emas. Undan tashqari yaxshi mutaxassis. Uni menga kimligini qizig'i yo'q, Farhod aka. Axir siz ham shu ishni bajarasiz-ku. Nimaga kerak sizga raqobatchi? Nahotki siz uni ishga kirishini xohlayotgan bo'lsangiz. Gap raqobat emas. Alisherni o'rniga ham kimdir ishlash kerak-ku. Shuning uchun aytayotgandim. Keragi yo'q, Farhod aka. Kerak bo'lsa, o'zingiz qilasiz hammasini. Akam bilan mendan keyin eng asosiy siz bo'lasiz. Sizga shunisi yaxshi emasmi? Xo'p, Doniyor nima deyapti? Akam hali ham uni ishga olish niyatidalar. Lekin men bunga yo'l qo'ymayman. Siz xavotir olmang. Nima? Sizga nimadir yoqmayaptimi? Kechirasiz, men ishlarim bor. Bu yerda bir gap bor. Go'zalning ismini eshitishi bilan o'zgarib qolyapti. Nima bo'ldi? Nega bunchalik qo'rqib ketdingiz? Menga seni borliging haqida aytishmagan edi. Ha, shunaqaga o'xshaydi. Lekin men borman. Istaysizmi, yo'qmi, men mana shu hayotda borman.
Ve mana shunga siz sababchisiz. Yaxshi. Sen haliga nima desam ekan? Gapiravering. Sen Ahmad bilan yasharmiding? Nega shuncha payt borib men seni hech ko'rmaganman? Yo'q. Men tog'am bilan yashamayman. Endi men mana shu uyda yashamoqchiman. Qayerda? Mana shu uyda yashamoqchiman. Nima? Yoqmadimi? Bu haliga menimcha yaxshi fikr emas. Qanaqa fikrligini o'zim yaxshi bilaman. Men mana shu uyda yashashim kerak. Tushundingizmi? Mayli. Bu seni fikring. Lekin meni fikrim. Menga sizning fikringizni qizig'i yo'q. Shu yoshga kirgunimcha sizning fikringizsiz yashadim. Bundan buyog'iga ham yashayman. Lekin endi menga yashash uchun uy kerak. Men o'g'lim deb tan oling va qabul qiling. Aytgancha. Tog'amam aytdilar. Faqat meni o'g'lim deb qabul qilsangiz, sizni kechirishlari mumkin ekan. Javob beraman deb o'zingizni qiynamang. Hozir aytishingiz shart emas. Ha, aytgancha. Qanaqa javob haqida gapiryapsiz o'zi? Meni haydash haqqingiz yo'q-ku. Meni tan olishingiz kerak. Tushundingizmi? Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, oyi. Yaxshi o'tiribsizmi? Alaykum assalom. Zerikmasdan. Yaxshi. Nimaga zerikarkanman, bolam? Kelinim bor. Yuribdi-ku, mehnatlarini qilib, ishlarini qilib. Qo'ysiz-chi, oyi. Boshlamang. Keliningiz ham kelib qolar, xudo xohlasa. Qachon keladi? Kelmayapti-ku. Keladi, tez orada keladi. Menga qara. Nima bo'ldi o'zi? Nega u bunchalik arazlab ketib qoldi? O'zidan o'zi bunaqa qilmasdi-ku. O'tgan safar ketganda ham tezda qaytib kelgandi. Aytarli gap o'zi yo'q. Homilador bo'lganiga injiq bo'lib qolgan oyi. Ha, injiq bo'ladi-da. Injiq bo'lgandan keyin ko'ngliga ham qaraysan-da. O'zi nima qilding unga? To'g'risini ayt. Oyi, men hech narsa qilganim yo'q. Shunchaki mayda-chuyda narsalardan tortishib qoldik. Yolg'on gapirma. Agar ayb senda bo'lsa, o'zim borib olib kelaman kelinimni. Yo'q, oyi, nima qilas borib? Bu nima deganing? Nima senga xotin kerak emasmi? Yo'q, kerak. Lekin shunchaki ularning oldiga boshiga borishingizni istamayman. Boshimni egmayman. Qolgani bilan sen ishing bo'lmasin. O'zim bilaman borib qanday gaplashishni. Lekin avval nima bo'lganini aniq bilishim kerak. Xo'p, oyi. Qo'yavering, aralashmang. O'zim olib kelaman. Siz xotirjam bo'ling. Ajrashib ketmayman. To'g'ri. Ne tirjayasan? Hozir kuladigan gap bo'ldimi? Yo'q, oyi, unaqa emas. Shunchaki sizni tinchlantirish uchun shunday deyapman. Aytayapman-ku, hammasi joyida. Olib kelaman. Nima menga ishonmayapsizmi? Yaxshi. Unda tezroq olib kel. Vaqtni o'tkazma. Bunaqa tentakka o'xshab bir o'zing yashab yurmoqchimisan? Ketganiga necha kun bo'ldi? Xo'p, oyi. Xo'sh. Nima qildingiz, dadasi? Gaplashdingizmi kuyovingiz bilan? Kim aytyapsan? Xilolaning erinimi? Ha-da, o'shandan boshqa kimni bo'lardi? Yo'q. O'sha gapdan keyin hali gaplashganim yo'q. Nega? Nimani kutyapsiz? Uyga chaqirdim. O'zing ko'rding-ku, hech ham kelisholmayotganini. Undan nima qilish kerak endi, a? Endi mana shu uyda yuraveradimi shu qizingiz? Qayoqqa borsin? Ko'chaga chiqib ketsinmi? Bilmayman qayerga borishini. Ana uyi bor, uyiga borsin. O, menga qara shaxla. Sen qachongacha meni qizimni sig'ishtirmaysan, a? Boshqirg'ilaring jonimga tegdi. Bilib qo'y, u o'zini uyda yuribdi. Har bitta gapni takrorlashga majbur qilmagin meni. Adashasiz. U qizni o'z uyi, erini uyi bo'ladi. Dadasi, Hilolangizni bunaqa erkalatavermang. Bu turishda oilasi buzilib ketadi. Haligacha indamay yurishibdi. Agar qaynonasi ajrashasan desa o'g'liga nima qila olasiz? Seningcha shu narsalarga meni aqlim yetmaydi-da? Men hech narsani o'ylamayman-a? Nima qilib bo'lsa ham yuragim siqsang bo'ldi.
yuragingizni siqqanim yo'q. Shunchaki bu narsani hal qilish kerak deyapman. Ey, hal qilishga harakat qilyapman. Sen azgina shoshmay turgin. Endi men erkak boshim bilan buni qaynonasi bilan gaplashib kelishim qoluvdi. Nima qilasiz bilmayman. Lekin tezlashtirish kerak. Tavba. Odam o'z uyini tashlab kelib shunchalik yuradimi? Bu xonadonda biror osuda tinchlik bo'ladimi yo'qmi? Yaramas xotin. Yana meni tagimga suv quymoqchi bo'lyaptimi? Alo, eshitaman. Sana men go'zalman, yaxshimisan? Nechuk, meni eslab qolibsan. Nimaga eslayotganimni juda ham yaxshi bilasan. Gaplashib olishimiz kerak. Xo'sh, nimani gaplashmoqchisan? Bas qilsang-chi. Odamga o'xshab gaplash. Sen biror marta men bilan odamga o'xshab gaplashganmiding? Men sen bilan chiroyli gaplashaman. Hamming shunaqasan. Ishing tushganida chiroyli muomala qilasan. Men senga aytyapman, namuncha kibrlanmasang. Men kibrlanayotganim yo'q. Foydasiz kelishlaringdan charchadim. Hammasidan charchadim. Foydasi bo'ladi. Qayerdaligingni ayt, avval gaplashib olaylik. Uydaman. Uyimni bilasanmi? G'olibni uyinimi? Ha, bilaman. Yaxshi. Kela qol unda, mehmonjon. Hozir yetib boraman. Yaramas. Endi senga paxta qo'yib mulozamat qilishimga to'g'ri kelib qoldimi? Xo'sh, nima gap dadasi? Tinchlik xotin. Kim ekan Surbet? Nega unaqa deyapsan? G'alati yigit ekan. Kelishidan betga choparlik qilib meni asabimni buzdi. Sizni tanishingizmi? Yo'q, tanimayman. Tanimayman? A, unda nimaga kepti? Sizdan so'rayapman dadasi. Qo'yaver, keraksiz gaplar. Nega? Ish qilib Alisherni masalasida kelmabdimi? Yo'q. G'irt degan odam Alisherni masalasida kelmaydi-ku. Ay, endi aytib bo'ladimi? A, muddatini o'tayotganlar orasida biror tanishi chiqqan bo'lsa, biror bir gapni aytib yuborganmi deyman-da Alisherjon. Yo'q, unaqa emas. Voy, xudoyimi. Hech mana shu gap yashirish odat es qolmadi-da dadasi. Onasi, senga kerakli gap bo'lsa, barini aytganman. Keraksizi keraksiz. Xavotir olishga arzimaydigan gap. Ko'rdim. Ja, xavotir olishga arzimaydigan gaplar kelib chiqdi orqangizdan. Eshitaman. Assalomu alaykum, Kenay. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Jahongirjon, o'zingizmisiz? Ha, Kenay, menman. Tuzumisiz? Rahmat, yaxshi. Ustoz yaxshilarmi? Yaxshi, Xudoga shukr, rahmat. Uzr, sizlarni kech bo'lganda bezovta qildim. Hech qisi yo'q. Tinchlikmi ish qilib? Tinchlik, haligi bugun Alisherni oldiga kirgandim. Sizni so'radi. Meni so'radi? Ha. Nega meni so'raydi? Ha, shunchaki siz bilan birikta narsalarni gaplashib olmoqchi menimcha. Ha, mayli. O'zi shundoq ham dadasi bilan oldiga bormoqchi edik. Yo'q, ustoz kelmasinlar. O'zingiz keling. Nima? Shunda o'zingiz keling demoqchimisiz? Ha, o'zingiz keling. Alisherni sizda gapi bor ekan. Nega tinchlikmikan ish qilib? Bilmadim. Menga ham indamadi. O'zlariga aytaman dedi. Ha, mayli. Jahongirjon, biror bir yangilik yo'qmi? Hozircha yo'q. Biz ham kutyapmiz keniga. Yangilik bo'lishi bilan albatta sizga xabar qilaman. Xo'p, rahmat sizga. Tong otishi bilan o'taman, xo'p? Xo'p, yaxshi. Kutamiz. Xo'p. Mayli, ustozga salom ayting. Xo'p, rahmat. Xo'p. Uylariga kirib gaplashib chiqdim. Hammasini yuziga gapirib tashladim. U nima dedi?
tili kalimayi kelmay qoldi. Shunaqa odammi bolasi ekanligimga ishongim kelmayapti og'a. Ota-onani biz tanlamaymiz. Peshanaga yozilgani shu deya o'g'lim. Gapinga rozi bo'ldimmi? Baro rozi bo'larmidi? Gaplarimni eshitib og'iz ochilib qoldi. Buni hazm qilish uchun 3-4 kun kerak o menimcha. Kutib o'tirma. Kerak bo'lsa qayta-qayta borib, nima bo'lsa ham shu uyda yashayman degin. Tog'a, yalingandek bo'lib qolmayapmanmi? O'zim yerga urgim kelmayapti bu yaramaslarni oldida. O'zingni yerga urmayapsan o'g'lim. U sening haqqing. Bu odamning boyligi, uyi, nimasi bo'lsa ham unda sening haqqing bor. Menga hech narsasi kerak emas bularni. Shu yoshgacha yetib keldim. Endi nima kerak bo'ladi? Sen tushunmayapsan o'g'lim. Jazosini olish kerak. Bu mavzuda sen bilan necha marta gaplashganmiz? Men qasos olmayman demayapman, tog'a. Lekin uyga kirib yalinish yoqmayapti. Yalinma. Sen qattiq talab qo'ygin. Xo'p. Biror jiddiy gap bormi, Temur? Shoshilin chaqirding. Bor. Juda jiddiy masala bor. Ayt, og'ayni, hal qilamiz. Hal qilasanmi? Men senga buni allaqachon aytganman. Amirni har bir qadamidan ko'z quloq bo'l. Sanamdan xabardor bo'l deganmidim? Esingdami shu? Ha, esimda. Sen nima qilyapsan? Qo'limdan kelgancha qarab yuraman, og'ayni. Qaraganing shumi? Sen na sanam bilan, na Amir bilan ishing bo'lgani yo'q. Amir sanam uyiga kelib popsa qilib yurgan ekan. Qachon kelibdi? Yaqinda kelgan. Sanam kelib ketdi. Juda qo'rqib ketgan. Amir yarim tunda uni uyiga borgan. Nega anqaysan? Men senga savol beryapman. Men bilganim yo'q og'ayni, bilmay qopman. Bundan keyin bil. Tushundingmi? Sanamni uyini oldidan umuman jilma. Bir daqiqa ham ularni yolg'iz qoldirma. Ayniqsa tunda. Xo'p, yaxshi. Amir kelsa nima qilaman? Amir kelsami? Amir kelsa uni to'xtatasan. Qanaqa to'xtataman? Men bilmayman. Temur, bilasan, akinga kuchim yetmaydi. Unda kuch yetadigan odamlarni olib bor. Yoki shunga yarasha qurollanib ol. Nima, sen hozir meni akangni joniga tahdid solishimni istayapsanmi? Ha. Kerak bo'lsa uni o'ldirasan. Lekin meni sanamga umuman yaqinlashmasin. Hech kim yaqinlashmasin, tushundingmi? Xo'p, yaxshi og'ayni. Lekin hozir jahldasan. O'zingni bos, iltimos. Kamol. Menga nima qilishni o'rgatmagin. Aytganimni bajar bo'ldi, tushundingmi? O'zi ham men qonimni qaynatib yuribsan. Chiqolmayapman-da. Chiqsam birma-bir hammangni elakdan o'tkazaman. Nodira, uxlayapsanmi? Nodira, senga gapiryapman. Ha, oyi. Qo'rqitib yubordinga. Seni o'lib qoldimi deb qo'rqib ketibman. Oyi, o'laman. Hozir o'lib qolaman, oyijon. Oyi, iltimos. Yordam bersangiz-chi, oyi. Men shu yerdaman, bolam. Hech qayerga ketganim yo'q. Oyi, iltimos. Menga yordam bering. Go'zalizam kelgani yo'q. U qolam qilmadi. Oyjon, ahvolim juda ham yomon rostdan. Rahmingizga menga. Biroz sabr qil. Yana biroz sabr qilishingga to'g'ri keladi. Ey xudo. Undan ko'ra o'lib ketganim yaxshi edi. Hilola, shu yerdamiding? Men seni uxlayapti deb xonangga chiqibman. Nega, biron bir ishingiz bormidi menda? Endi aytaman-da. Lekin bir ish bor, birga bajarishimiz kerak bo'lgan. Xo'sh, nima ekan? Ayta qoling unda. Birga qilaylik. Hoziroq qo'ng'iroq qilib,
Erini chaqir, kelsin. Hammamiz bir o'tirib gaplashib olaylik. Nima? Yana meni haydash uchun qilyapsizmi shu ishni? Yo'q. Haydash uchun emas. Hilola, menga qara. Bu turmush deganlari juda ham injiq masala. Ba'zan inson charchagan paytlarda qanaqadir kichkina narsalar ham ko'ziga fildek ko'rinadi. Kelganingdan beri o'ylayman. Seni gaplaringga mundo e'tibor qilsam, umuman bir tayinli, bunchalik qattiq arazlaydigan darajada hech bir sabab ko'rmadim. Sababi bor. Aytdim-ku, erimdan xafaman deb. Hilola, eringdan xafa bo'lishing mumkin, lekin oiladan ketmaslik kerak. Xotin kishi eridan qanchalik yiroqda bo'lsa, er shunchalik boshqa ayolga ketib qolishiga sabab bo'ladi. Meni tushunyapsanmi? Ha. Bunaqa bo'lmaydi. Ertaga birortasini topib ketib qolsa, sen nima qilasan? Yig'lab siqtaganingning foydasi bo'lmaydi. Shuning uchun vaqtida o'ylash kerak. Ha, ursa uribdi, qo'l ko'tarsa ko'taribdi, indama. Ertaga o'ziga kelib qoladi. Nima yig'layapsan? Oyim esimga tushib ketdi. Nima? Oyim ham sizga o'xshab doim kim bilan urushganimga qaramasdan meni tinchlantirardi. Qadrlari juda bilinyapti. Hammasi o'tib ketadi. Hammasiga vaqt davo. Rahmat. Amir? Amir, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Meni kutyapsizmi? Ha-da, boshqa kimni ham kutardim. Mayli. Lekin ishxonamni qayerdan bildingiz? Tinchlikmi o'zi? Tinchlik. Lekin eshitishimcha sizda yangilik bor ekan. Temur yaqinda qamoqdan qutulaman deyapti. Ha, shunga harakat qilyapmiz. Buni iloji bormi? Buni hozircha aniq ayta olmayman. İloji bor desa ham bo'ladi. Lekin bu juda qiyin ish. Yaxshi, demak iloji bor. Unda nimaga shu paytgacha harakat qilmadingiz? Hamma sovushini, chalg'ishini kutdik. Ham orada biroz vaqt o'tish kerak edi. Hozir Temurni sog'aygan, yaxshi desa ham bo'ladi. Jahongir aka Alisher bilan ovora. Alisherni ota-onasi ham bu ishni bajarishni hozir ayni payti bo'lishi mumkin. Yaxshi, juda ham yaxshi. Faqat shuni so'ragani kelganmidingiz? Ha, shunga. Ha, aytgancha yana bir gap. Agar ko'chadan qanaqadir yordam kerak bo'lsa, nima bo'lishidan qat'iy nazar. Nima kerak bo'lsa ham, mana menga aloqaga chiqing. Hammasini muhayyo qilaman. Rahmat, Amir. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Toba, bu odam yaxshi gapirishni bilarkan. Choy ichasizmi, qahva ichasizmi? Qanaqa qahva? Ha? Nima? Mehmondan so'rash kerak-ku. Sanam. Bunaqa bemalol yurma. Alisher akani qamoqdan chiqarishimiz kerak. Nimaga unaqa qarayapsan? Men senga jiddiy gapiryapman. Ke, odamga o'xshab gaplashib olaylik. Yo'q, men shunchaki o'ylab qoldim. Nimaga o'ylanasan? Nimasini o'ylayapsan yana? Er kimniki ekanligini. Senikimi yo Gulnoranikimi? Ikkalamizniki ham bo'ldimi? Hozir muammo shundami? Ularni qamoqdan chiqarishimiz kerak deyapman senga. Ha. Muammo aynan shunda. Alisher aka bilan G'olib akamni qamoqdan chiqarish uchun avvalambor sizlarni bir yog'lik qilishim kerak. Men tushunmayman seni gapingga. Hamma narsani tushunib turibsan. Alisher akadan kech. Meni kechishim senga nima beradi? Nima, sen Gulnora bilan dugona bo'ldingmi? O'lpmanmi shu bilan dugona bo'lib. Shunchaki u menga dardini aytdi. Faqatgina birgina holatda davosini qaytarib olarkan. O'zing bilasan nimaligini. Uni niyati Alisher akamni chiqarishmas, mendan qutulish. Odam ham shunaqa yaramas bo'ladimi? Yo'q, u yaramas emas. Aslida
Birovni yerga tegib olgan sen yaramassan. Shuni bilib qo'y. U shunchaki bor imkoniyatidan foydalanyapti. Tushunarli. Demak, sen ham u tomondasan. Men senga aytyapman-ku. Men erimni chiqarishim kerak. Boshqa hech qanaqa tomonlarni o'ylamayapman. Oyjon. Xo'p. Chanqadim. Oshxonaga kirsang suv bor. Ehtiyot bo'lib ich olgin, xo'p? Xo'p, oyi. Bora qol. Tushunmadim. Kim bu bola? Seni oyi deyaptimi? Sen nima dard bilan kelganding? Undan ko'ra shuni o'yla. Nima qilasan? O'zingni qurbon qilib, eringni chiqarasanmi? Yoki bitta kundoshni kasriga bitta erkak xazon bo'lib ketarkanmi? Ya xormi? Salomat bo'ling. Nima gap qizim? Amakinikiga o'tib qaytib yurganding. Biron nima hal bo'lyaptimi? Hal bo'ladi, xavotir olmang. Mendan qutulasiz. Men umuman tushunmayapman. Nega meni bunchalar yomon ko'rib qolding, qizim? Men shunchaki seni baxtingni o'ylab gapiryapman. Rahmat sizga. Senga bir gap aytaymi? Oying aytolmayotgan gapni. Aslida-chi? Buni aytolmayaptimas. Aytadigan vaziyat bo'lmayapti. Nima demoqchisiz o'zi? Biz bu yerga seni deb ko'chib keldik. Sen uchun shu yerda yashab yuribmiz. Lekin sendan eshitgan rahmatimizni qara. Shu mi aytmoqchi bo'lgan gapingiz? Yo'q. Aytmoqchi bo'lgan gapim boshqa. Aniqrog'i shu bilan bog'liq. Biz seni ering bilan yarashib, shu oilang batamom tinchib ketishini kutyapmiz. Bo'lmasa, allaqachon o'zimiz uyimizga ko'chib o'tib, bu hovlini allaqachon sotib yuborgan bo'lardik. Orzu qilishda davom etavering. Oyim hech qachon bu narsaga ko'nmaydi. Men senga oying shu gaplarni aytib yuribdi deyapman. Bo'lmagan gap. Ishonmayman. Menga sen aldashdan nima naf? Aslida-chi o'zi, oying bilan allaqachon kelishib bo'lganmiz. Shunchaki keyin seni oiling buzilib qoldi. To'g'ri, oying hozir bu uyni sotish niyatidan qaytib qolgan. Sababi sendan xavotirdi. Agar eri bilan batamom ajrashib ketsa, qayerda yashaydi bechora qizim deb shuni o'ylab siqilib yuribdi. Bo'lmagan gap. Nima? Meni mana shu safsatalaringizga ishonadi deb o'ylayapsizmi? Ovora bo'lasiz. Mayli, o'zing bilasan. Men shunchaki aytdim qo'ydim. Xo'sh, gapir berasizmi? Nimani? Nimani bo'lardi? Go'zal bilan sevgi tarixingizni-da? Bu gapni qayerdan oldingiz? Qo'ysangiz-chi. Buni sezmaydigan darajada telbaga o'xshaymanmi? Noto'g'ri o'ylayapsiz. Noto'g'ri o'ylamayapman. Bugun go'zal kelganini aytganimda, xonadan otilib chiqib ketdingiz. Ortidan chiqdingiz. Uni rosa kuzatdingiz. Keyin uni ishga olmaganini bilganingizdan keyin kayfiyatingiz tushganday bo'ldi. Aslida uni ishga chaqirishga, akamga taklifni siz bergansiz menimcha. To'g'rimi? Alisherni esa yomon ko'rasiz. Aniqrog'i esa eng ashaddiy dushmanim deb bilasiz. Bunga sabab go'zal bo'lsa kerak menimcha. Xo'sh, endi siz nega aliz? Boshida psixologman deganingizga ishonmagandim. Nega ishonmaysiz? Axir sizni ishga chiqishga ko'ndirdim-ku. Bu gapingiz ham to'g'ri. Mayli, gapni bo'lmang. Undan ko'ra hammasini aytib bering. Ertami kechmi, baribir hammasini bilaman. To'g'rimi? Bu juda uzoq tarix. Qulog'im sizda. Voy. Dadajonim telefon qilyaptilar. Alo, eshitaman dadajon. Bezovta qilmadimmi qizim? Ha, yo, bemalol. Bezovta qilganingiz yo'q dadajon. Gapiring, uydaman. Biror yumushingiz bormidi? Ha, biznikiga bir chiqolasiz. Ha, albatta. Hozirmi? Ha, hozir. Ha, xo'p bo'ladi. Hozir 2 daqiqada chiqaman. Xo'p. Gulnora?
Ama kim çağırıyaptılar? Aldılar ki borup geliyi. Tinçliye kem mi? Tinçlik şekilli. Halen maligine aitmadılar. Oycan iltimas, bolam ya karaptırın. Hazır okla yaptı. Hadi mey uyganıp kalışı mümkün. Avval avukatini iç val, ahir geçe. Darrov çıkın ha Gulnora. Hop. Menga qara. Gulnora amakisini avvaldan shunaqa yaxshi ko'rarmidi? Ha, avvaldan yaxshi ko'rardi. Qoyil. Anvar akaga havasim kelyapti. Nima bo'ldi yashin aka? Nega yana gapirgis kelmayapti? Nimani gapiraman? Bilmadim, nima muammo bor? Nimaga u odam bilan urushib ketyapsiz? Hammasi eski gaplar, oilaviy masala. Tushunarli. Yashin aka, sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Anchadan beri so'rayman deb yuruvdim. Ozgina noqulay bo'layotgandi. Nima gap? So'raver. Anavi Amir deganini o'zi sizlardan nima qasdi bor? Nimaga har doim kelib janjal chiqaradi? Sanim opa ham undan juda qo'rqadi. U anu Temur akasi bo'ladi. Bizda adovati bor. Uni bilaman. Nega o'sha Temur sizlar bilan dushman bo'lib qolganini tushunmayapman. Binafsha. Men senga aytayapman-ku, bu oilaviy masala. Xo'p, mayli uzr. Men shunchaki qiziqqandim. Qiziqma. Keraksiz narsalarga qiziqma. Undan ko'ra ishlaringni qil. Dadajon, yaxshimisiz? Ahvolingiz tuzukmi? Yaxshiman, yaxshiman qizim. Nima bo'ldi? Topingiz bo'lmayaptimi? Yo, hammasi joyida. Shunchaki sen bilan bir suhbatlashay degandim, qizim. Ha, dadajon, hozir choy damlayman, o'tirib gaplashamiz, xo'p? Xo'p. Qizim. Uyingdagilar tinchmi? Ha. Bu Dilshod bilan hech qanday muammo bo'lmayaptimi? Yo'q, dadajon. Hech qanaqa muammo yo'q. Nega unaqa deyapsiz? Ha, o'zim shunchaki so'radim-da. Dadajon, menda qandaydir zarur gapingiz borga o'xshayapti. Ha, bor qizim, bor. Eshitaman, dadajon, nima gap ekan? Haliga qizim, yaqinda sendan bir iltimosim bo'lishi mumkin. Bir sirim bor. Shuni senga aytsam, bu masalani yechishda biroz yordaming tegarmidi? Xo'p, dadajon. Nima ekan? Bemalol aytavering. Gapiravering, dadajon, menga ishonsangiz bo'ladi. Aytaman. Aytaman, qizim. Lekin hozir mavrid emas. Mavridi bo'lsa keyin gaplashamiz. Xo'p, mayli, dadajon. Nima bo'lgan taqdirda ham tortilmasdan bemalol aytavering. Men qo'limdan kelgancha yordam beraman. Rahmat, qizim. Voy, oyjon, keling. Choy qo'yaymi? Yo'q. Hilola. Men senga kim bo'laman, qizim? Tutungan oyim deysiz? Yaxshi. Rostanam, meni oying o'rnida ko'rayotgan bo'lsang, yaxshi. Xo'p, unda meni gapimni eshit, qizim. Bunaqasi ketmaydi. Seni o'ylab bir onalik qilsam. Nima ekan? Sen hozir xonangga chiqib, narsalaringni yig'ishtirib chiqasan. Yana shu gapmi?
Hilola, shu gap emas. Gapimni oxirigacha eshit. Bunaqa yurishing bo'lmaydi. Bu erlik ayol uchun g'ir telbalik, tushunyapsanmi shuni? Men uyga shunchaki qaytib bora olmayman. O'zimdan o'zim borib nima deyman? Sen demaysan. Men deyman. Siz ham borasizmi? Ha, o'zim borib seni joylashtirib kelaman. Qaynonang bilan, ering bilan o'zim gaplashib, hammasini joy-joyiga qo'yib kelaman. Senga hech narsa deya olmaydi. Men aytdi deysan, ko'rasan. Bor qizim, tez narsalarni yig'ishtirib chiq. Tur qizim. Yo. Uzr oyijon. Meni o'ylaganingiz uchun sizga katta rahmat. Lekin men uyga bora olmayman. Buni umuman iloji yo'q. Istamayman uyga borishni. Yaramaz. Ay, bu tulkini aldab ham bo'lmaydi. Qanday qutulsam ekan, qanday yo'qotsam ekan buni shu uydan. Voy xudo. Bir so'z bilan aytganda xotinimni tortib olganding. Ha, afsuski shunday. Tavba. Oraingizdan shuncha narsa o'tganmi? Ha, da. Shuning uchun uni oldida o'zimni zo'r ushlab turaman. O'ldirib qo'ymaganingizga shukr. Yaramas, pastkash. Birovni xotiniga ham ko'zolaytiradimi? Mana baribir hammasini bilib oldingiz. Endi ko'nglingiz joyiga tushdimi? Tushmadi-da shu. Qaytanga ichim qizib qoldi. Unga o'xshaganlarni jazosini berish kerak. Mana jazosini olyapti-yu. Men bera olmagan bo'lsam, boshqa tomondan Xudoim uni jazolayapti. Gapingiz to'g'ri. Xo'sh, endi nima qilasiz? Men nima qilib bo'lsa ham xotinimni qaytarishim kerak. Qo'ysangiz-chi? Nahotki uni kechira olsangiz. Kechirishga majburman. Uni jonimdan ortiq sevaman. Birovga shundoq berib qo'ya olmayman. Undan ko'ra o'lganim yaxshi. Nimaga unda qarab qoldingiz? Go'zalga havasim kelyapti. Uni shunchalik qattiq sevadigan inson bor ekan. Lekin u g'irt ahmoqni ishini qildi. Juda g'alati ishlar bo'lib ketdi. Lekin men bu fikringizga qo'shilmadim. Suymaganga suykalib yurishingiz yaxshi emas. To'g'ri, jahlingiz chiqib alamingiz keladi. Lekin inson voz kechishni ham bilishi kerak. Voz kecha olmayman. Buni umuman iloji yo'q. Uni qornida meni farzandim bor. Go'zaldan ketsam ham boladan kecha olmayman. Oyjon. Oy, sen ketmaganmiding? Hozirgina keldim. Amakim chaqirdilar. Shu amaking ham. Tinchlikmi o'zi oyjon? Nima bo'ldi? Tinchlik emas. Nodirani mazasi qochyapti. Aksiga olib u kelin ham kelmadi. O'zi nima qilish kerak? Balki men yordam berarman. Sen nima doktormiding? O'zi nimaga chiqding? Amakim sizni so'radilar. Xabar olchi dedilar. Menga qara. Men Nodiraga qarashim kerak. Sen dadangga ovqatlarini bergin. Yevosinlar, xo'pmi? Sizchi, siz yemaysizmi? Aytyapman, u senga Nodirani mazasi yo'q, qarashim kerak deyapman. Ha, dadajon sizni so'rayaptilar. Agar so'rab qolsalar nima deysiz? Menga qara, meni so'rasalar, keyinroq yerkan degan. Shu ham muammomi? Namuncha g'alchasan. Xo'p, oyjon. Oy, o'lmasam. Yana baqirishni boshladi. Bor. Va alaykum assalom. Ahvoling yaxshimi? Ha, rahmat. Avzoyingiz buzuq, biror nima bo'ldimi? Hozircha bo'lmadi. Lekin bu turishda aniq bo'ladi. Amir yaramas. Ertaga kechib kafe bilan uyini oldidan ketmayapti. Janjal qilib biror nima qilishimni kutyapti. Voy, o'lmasam. Nega biror nima qilasiz? Siz endi jinoyat qilishga haqqingiz yo'q, bilasizmi? Yana avval ham sutlangan ekan deb
İki baravar ko'p muddat ber varishadi. Meni shuni xohlayapti deb o'ylayapsanmi? Menga nima kerak ekan shu bosh og'riq? Lekin yaramas jahlimi chiqaryapti. Bu turishda uni biror nima qilib qo'yishim aniq. Yo'q, unaq qilmang. Unga hech narsa qilmang, teginmang, nima bo'lsa bo'lsin, yonib ketmaydimi? Faqat indamang, xo'pmi? O'sha ahmoq kelin ham olib ketsa, olib ketsin, qutulardik birato'la. Menga siz bilan ukamning sog'ligi kerak. Boshqasi bir pul menga. Tushunyapsizmi shuni? Qizim, nima? Oying ovqat yemas ekanmi? Yo'q, sal turib yeyman dedilar. Ahvoli yaxshimi o'zi? O'zini biroz g'alati tutyapti, betob bo'lib qolmadimikin? Yo'q, dadajon, yaxshilar-ku. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom, ke qizim. Ovqatlanyapsizmi, dadajon? Biro nima qilib beraymi? Yo'q, rahmat. Mana hamma narsa bor. Gulnora qilib berdi. Xo'p. Sen bu yerda nima qilyapsan? Dada jonim chaqirdilar. Menga qara. Sen darrov oyijon oldiga kir. Seni so'rayaptilar. Nega? Ha nimaga bo'lardi? Negaligini bilsang kerak. Nodirani tobi qochib yotibdi. Voy olmasam, uni borligi esimdan chiqib qopdi-ku. Yugur. Alo. Ho, kenoya, assalomu alaykum. Sen ham yaxshimisan? O'zingiz yaxshimisiz? O'zing tinchmisan? Ha, rahmat, yaxshi. Tog'am Islomjon yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Nima gaplar? Nima muammo bo'lyapti? Nimani aytyapsiz, kelinoyi? Tushunmadim. Hech qanaqa muammo yo'q. Muammo yo'q bo'lsa, nega menga qaynopay qo'ng'iroq qilyapti? Opajon qo'ng'iroq qildilarmi? Ha, kelib keting, gaplashmasak bo'lmaydi. Vaziyat jiddiy deyapti. Nimani aytayotgan ekan o'zi? Seni aytayapti. Anavi temiring haqida gaplayapti. Nega buncha o'zingni jinnilikka solasan, sanam? Ha, bekordan bekorga chaqirmayotgandir? Hech narsa bo'lgani yo'q, kelinoyi. Hammasi joyida. Opam vahima qilyaptilar, xolos. O'zidan o'zi vahima qilmasa kerak. To'g'risini ayt. Yoki Temur qamoqdan chiqdimi? Yo'q, tavba deng, kelinoyi. Nega chiqadi? Chiqmasin, ilohim. Unda nima muammo? Shundoq ham o'zi tog'ang har kuni savol beraverib qiynab yubordilar. Nega g'olib u xotini bilan yuradi? Nimalar bo'lyapti? Nega o'g'irlaydi deb o'zlarini yeyaptilar. Seni oldinga boraman desalar, men qo'ymayapman. Dardi o'ziga yetarli, xalal bermang deb. Shayton isidan, nafs ovchisidan qocholmay qolgan jayron nomus. Manzili uzoq, ko'nglida tuzoq. Mezbon ketilgan qadri to'kilgan bugun kechilgan ey iymon bu nomus arzon mu nomus sarson mu nomus nomus sizlarga yolg'on mu nomus tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan